Viloyat ichki ishlar boshqarmasi tomonidan viloyatimizning shahar va tumanlarida huquqbuzarliklar profilaktikasi kuni munosabati bilan joylarda tadbirlar o'tkazilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017-yil 14-mart kungi huquqbuzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurashish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan viloyatning barcha shahar tumanlarida huquqbuzarliklar profilaktikasi kuni munosabati bilan tadbirlar o'tkazilmoqda. Bugungi tadbirlar boshqarma boshlig'ining ko'rsatmasiga asosan shahar tumanlaridagi 53 ta qizil toifaga kirgan mahallalar hududida hamda aholi gavjum joylarda tashkil etilishi haqida yo'riqnomalar o'tkazildi. Keng qamrovli o'tkazilayotgan huquqbuzarliklar profilaktikasi kuni tadbirlarida sektor rahbarlari, mahalliy hokimliklar, Milliy gvardiya, favqulodda vaziyatlar, sog'liqni saqlash, ta'lim boshqarmalari, hududiy gaz va elektr ta'minoti korxonalari hamda boshqa mutasaddi idoralardan xodimlar jalb qilinib, ishtirok etmoqda. Tadbirlar davomida obod mahalla, xavfsiz mahalla tamoyili, Farobay, Mahallabay, xavfsiz xonadon, xavfsiz hovli tizimi doirasida joylarga chiqilib, aholi muammolari o'rganildi. Bag'ri kenglik, kishi yetugligi, insoniyligi darajasini belgilovchi mezonlarning eng muhimi. Azal-azaldan xalqimiz yordamga muhtoj kishilarga murvat ko'rsatgan, nogironlarni qo'llab-quvvatlagan, yetim-yesirlar boshini mehr ila silagan, bag'riga bosgan. Uyma-uy yurish jarayonlarida mahalla hududida yashovchi ijtimoiy ahvoli og'ir bo'lgan, oilasida nogironligi bo'lgan, yakka-yolg'iz yashovchi fuqarolarning xonadonlariga borilib, ularning holidan xabar olindi. Tibbiy yordamga muhtoj bo'lgan shaxslarni yashash xonadonlariga ham tashrif buyurilib, zarur ijtimoiy tibbiy yordamlar ko'rsatildi. Ko'p qavatli uylarda yashovchi fuqarolar, savdo va boshqa maishiy xizmat ko'rsatish obyektlari egalari bilan xonadon va binolarni qarovsiz qoldirmaslik, kuzatuv kameralari bilan jihozlash, qo'riqlash pultiga ulash bo'yicha tushuntirish targ'ibot ishlari olib borildi. Probatsiya hisobidagi shaxslarni ijtimoiy hayotga moslashtirish, ularni qayta jinoyat sodir etishlarini oldini olish maqsadida uchrashuvlar tashkil etildi. Muloqotlar davomida ularni qiynayotgan masalalar tinglanib, bandligini ta'minlash choralari ko'rildi. Ayollar bandligini ta'minlash hamda qiynayotgan muammoli masalalarini yaqindan o'rganish borasida ham samarali ishlar tashkil etildi. Joylarda tan jarohati bilan bog'liq jinoyatlarni oldini olish borasida tiq profilaktik tadbirlari o'tkazildi. Xususan keng jamoatchilik vakillariga jahl kesish ortidan tig'li jismlar orqali sodir etilgan ayrim mudhish jinoyatlar hayotiy misollar orqali yetkazilib, fuqarolar ogohlikka chaqirildilar. Bundan tashqari yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanib kelayotgan haydovchilar bilan yo'l qoidasi, umr foydasi shiori ostida profilaktik targ'ibot uchrashuvlari o'tkazildi. Jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olishga qaratilgan keng qamrovli huquqbuzarliklar profilaktikasi kuni tadbirlari viloyatimizning barcha shahar tumanlarida davom ettirilmoqda.